Xitoyning Tianjin shahridan atalmış Şinjanğa yordam berish nomida Sharq Turkistonga evatilgan bir saqchi o'z guvoh bo'lgan vahshiyliklarni oshkorladi. O 2017 yılı 6. ayda bir yeziga ilib borgan bostirish va qo'lga olish voqeasi haqida to'xtalib mundaq dedi. 10 kun ilgari taxminan 2000 ozodlik armiya askari yarim kechada yezni qorishib oldi. Shu yerdagi odamlar hammasi qo'lga olindi. Har bir oiladagi kishilar bir-biridan ayirib etilib, boshqa maktablarga vaqtliq tekshirishga avatildi. 5 dehqon qechishga uringanda etib o'ldirildi. Bu odamlar 2 kun ilgari o'zgartib niqoblangan avtobusga qochilandi. Ba'zi kishilar 28 soat to'xtamay yurgan uzun musofa jarayonida o'lib ketdi. O tutilgan kishilarning ahvoli haqida monolarni bildirdi. Ularga qora niqob kiydirilgan, ko'yza va kishan taqalgan bo'lib, har ikki tutqun bir-biriga bog'langan. Mahbuslarning taxminan 30% 60 yoshdan oshgan erlar. Orasida taxminan 30 nafari 90 yoshdan oshganlar. Shundaq ular 90 yoshlik boylarni qo'lga olgan. Nurg'un mahbuslar meyib, ba'zilari qarg'u, ba'zilarining bir puti, ba'zilarining ikki puti yo'q. O Xitoy saqchi bu kishilarning ko'pinchisining soqol qo'yish degandek normal faoliyatlar sababli jazolanganligini bildirib mundaq dedi. Advokat iltimos qilishga, norozilik arzi qilishga bo'lmaydi. Ularga 5 yildan 10 yilgacha muddatli qamoq jazosi berildi. 10 yildan ortiq kesilgan mahbuslar boshqa maxfiy joylarga ayvatildi. Egilinishçe Sharq Turkistondagi 940 hukumat a'zolari va ma'muriy xodim bu yil martda Beijing hukumati tomonidan chiriklikka qarshi turish doirasida vazifasidan qalaymaqon foydalangan deb ayblangan. Xitoyning organ to'ri bo'lgan Tangirtog' to'rining xabar qilishicha, ularning 6 nafari viloyat darajalik, 11 nafari noyi darajalik, 279 yezi kadri va boshqa idora organlarining ma'murlari ekan. Xabarda ularning millat tavalligi to'g'risida aniq uqtir berilmagan. Uçurga qaraganda, yaqinqi 3 yildan buyon nurg'un Uyg'ur kadr Sharq Turkistondagi Xitoy partikomi yo'l qo'ygan atalmış 200'limichilik markazning 8 turlik belgilamasiga xiloflik qilish va Beijing doiralari o'ttirg'i qo'ygan nachar kuchlarni tozalash nomida elib berilgan bir taraf qilish harakatida vazifasidan ib tashlangan yoki jazolangan. Amerika Tashqi ishlar ministri Mike Pompeo Xitoy hukumatining yangi tipdagi Wuhan virusi to'g'risida vaqtida uchur bermaganligini tanqid qilib, mas'ullarning hisob beradigan vaqt keladiganligini aytdi. Germaniya Bild gazetining Xitoyning yer shariga tarqalgan Xitoy virusining ziyniga mas'ul bo'ladigan bo'lmaydiganligi to'g'risida so'z qilgan Mike Pompeo mundaq dedi. Javobgarlikni ustiga oladigan vaqt keladi. Ishonamanki, bu ish yuz beradi. Biz hozirgi vazifamizga ahamiyat berib, Amerika Andın dünya iqtisodini sistemli qayta qo'zg'atishimiz kerak. Ammo ayblaydigan payt cho'qim keladi. Amerika Tashqi ishlar ministri Pompeo Xitoyning Wuhan'da boshlangan Xitoy virusining vaqtida to'nib yetilmaganligini ta'kidlab, Xitoy hukumatı bu uchurlarni vaqtida ta'minlamadi, bu bak echinishli ahvol dedi. Afrika davlatlari ikkinchi koronavirusi to'lqinining tarqalishini keltirib chiqadi degan bahona bilan Afrika pushtidan bo'lgan kishilarning Xitoyda nachar muomala va kamsitishga uchrashiga inkos qaytardi. Xitoyning nurg'un shaharlarda, Guangzhouda chet elliklarning, bo'libmi qaritalliklarning uylaridan chiqarib etilganligi, soda saroy, restoran va doktorxona qatorliq ommaviy so'rinlarda chetga qiqilganligi va ko'chalarda tayoq yeganligi o'tirg'i chiqdi. Bununla qarta Afrika davlatlari Xitoyga qattiq inkos qaytardi. Afrika davlatlarining Xitoydagi bosh elchilari o'zlarining Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yiga avatgan o'rtaq imzoliq maktubida COVID-19 ning bu davlatda afrikaliklar tarafidan tarqalganligidek ta'sir paydo qilganligiga norozilik bildirgan. Notada mundaq deyildi. Beijingdagi Afrika bosh elchilari qaratanlik fuqarolarga qaratilgan majburiy sinov qilish, karantin qilish va boshqa inson qalbidan chiqqan muomalalarni darhol oxirlashtirishni talab qiladi. Afrika ittifoqi komitetining raisi Musa Fakki Muhammad Twitter hisobida qilgan bayonotida o'zining Xitoyning Afrika ittifoqida turishliq bosh elchisi Liu Yuchiga telefon qilib, afrikaliklarning Xitoydagi kamsitish masalalariga bo'lgan andishlarini o'ttirg'i qo'yganligini bildirdi. Xitoy virusi bilan yuqumlanuvchilarning soni dunyo miqyosida 2 millionga yetdi.
Hong Kongdagi Wuhan virusi bemorlarining o'pka to'qilmalari avrishkisini ishiltib ilib borgan tadqiqotida bayqilishicha, hojisimon virus SARSga qaraganda 3 ko'p kasallik qo'zg'atuvchi ishlab chiqardi ekan. Shuning bilan bir vaqtda tadqiqot elib berayotgan doktorlarning biri bo'lgan mikrobiolog Yuan Kuk 7-oygacha virusni kontrol qilib bo'lmaydi dedi. Janubiy Xitoy Atiganlik pochta gazetining xabariga qaraganda, Hong Kong universitetida tunji qitim Wuhan virusi bemorlarining o'pka to'qilmalarini tekshirish to'g'risida tadqiqot elib berilgan. 6 bemor tadqiqot uchun o'pka to'qilmalarini elib etishga qo'shilgan.